uch burjlar, ya'ni osmondagi quyosh va oy burjlari. Surada Alloh taoloning zoti va sifatlari naqadar buyuk ekani ta'rif etilishi bilan birga mo'minlarga aziyat yetkazgan va ular o'rtasida fitna, fasod, buzg'unchilik ishlarini joriy qilgan kimsalarga qattiq jazolar muqarrar ekani va Qur'oni Karimning Lavhul Mahfuzdan ko'chirilgan ilohiy muqaddas kalom ekani kabi ma'lumotlar bor. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod etaman, 12 burjlarga ega osmon bilan, va'da qilinmush kun qiyomat bilan, o'sha kunda guvoh va guvohlik beriluvchi bilanki, choh egalari qissasi haqiqatdir. Choh egalariga la'nat. O'sha choxning ustida o'tiruvchi va mo'minlarga nisbatan qilayotgan ishlariga o'zlari guvoh edilar. Ular mo'minlardan faqat aziz, qudratli va hamid hamd egasi bo'lmuş Allohga iymon keltirganlari uchungina o'ch oldilar. Osmonlar va yerning hukmronligi unga xosdir. Alloh barcha narsaga guvohdir. Albatta mo'min va mo'minalarni fitnaga solib, so'ngra tavba qilmagan kimsalarga jahannam azobi va ular uchun o't azobi bordir. Albatta iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarga ostidan anhorlar oqib turadigan bog'lar bordir. Bu esa katta yutuqdir. Ey Muhammad, shubhasiz Rabbingizning azobga tutishi qattiqdir. Albatta uning o'zi yaratishni boshlar va qaytarur, qayta tiriltirur. U mo'minlarga nisbatan g'afur, kechirimli va vadud, do'st. Arsh sohibi, majid, buyuk va istagan narsasini amalga oshiruvchidir. Ey Muhammad, sizga qo'shinlarning xabari keldimi? Fir'avn va Samud qo'shinlarining. Yo'q. Kofir bo'lgan kimsalar haq dinni doimiy inkor qilishdadirlar. Holbuki Alloh ularning ortida barcha narsani bilib, ihota qilib turuvchidir. Balki u inkor etilgan narsa ulug' Qur'ondirki, uning asl nusxasi Lavhul Mahfuzdadir. Toriq surasi Makkada nozil qilingan 17 oyatdan iborat. Toriq Zuhal yulduzi. U bilan qasamyod etib, Alloh taolo har bir insonni turli balo qazolardan qo'riqlovchi maloikalar borligi, ular uning qilmishlarini ham yozib borishlari, Qur'oni Karimning muqaddas ekani, oxirat hodisalari, mushriklar bilan murosa qilish va boshqa ma'lumotlardan o'z bandalarini ogohlantiradi.
مهربان و رحملی الله نامیله. آسمانلر و زخال یلدزه بلن قسم یاد اتمن. ای محمد، سز زخال نمه اکننه قیردن هم بلر ادینگز. او نور اتکر یلدزدر. هر بر جان ایگسی انسان استوده اونو ساقلاوچی و عمللرنه یاد آلوچی فرشته باردر. بس انسان اوزنین نمدن یرالگنیه بر باقسن. او آتلب چکوچی بر سودن یرالگن. او سو ویسه آتنین پشتی کمره و آنانین ککرک سویگیدن چکور. البته او الله یوکتن یردگچ اونو قایده ترلترشگه هم قادردر. سزلر فاش قلندیگن قیامت کنه اونگه اللهنین عذابدن قطقروچه برار کچ هم برار یاردمچی هم بولمس. قسم یاد ادمن یامغرلی آسمان بلن و او سببلی دانلر و اوت اولللر اچون یارب چکش ایگسی آنسی بولمش یر بلن کی شبخسز او قرآن حق بلن باطلنی اجرم ایتوچی سوزدر. او حزل بیخوده سوز ایمازدر. البته اولر کافرلر مکر قلورلر. من هم مکر قلورمن. بس ای محمد، کافرلرگه آزگین مخلط و بر مدت قویب بری. آلا سورسه مکه ده نازل قلنگن 19 آیتتن ایبارت. آلا آلی زاد یعنی الله تعالی دیمک. سوره ده انسان الله نین از قدرته و حکمته بلن یرتلگنه. قرآن آیتلردن بعضلرنین اونتلشه الله نین ارادسیگه باغلق ایکنه. الهی نصیحتلر خمگه خم تاثر اتمسلگه. آخرتدگی حالتلر Qur'ondagi shu kabi ko'p o'g'itlar Ibrohim va Musa alayhissalomlarga nozil etilgan sahifalarda ham mavjud ekani bayon etiladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey Muhammad, این عالی زاد بولمش ربینگیزنین اسم بلن تزبیخ ایدین. زیرا او برچه نرسنی یرتب برپا قلگن. برچه گه مناسب یلنی بلگیلب اوشه یلگه هدایت قلب قویگن. اطلاقنی اندرب چکرب سونگره اونی قارمتر خزان قلب قویگن زاد. Ey Muhammad, biz sizga Jabroil vositasida Qur'onni qiroat qildirurmiz, bas siz uni esdan chiqarmassiz. Illa Alloh unuttirishni xohlagan oyatlar bundan mustasnodir. Albatta u oshkora so'z va ishlarni ham یشرن نرسلرنی هم بیلور. بس سزنی آسان دینگه موفق کلورمز. بس اسلتمه فایده برسه کشیلرگه اسلتین. اللهتن قرقدگن کشی اسلتمه آلر. بختسز کشی اسن اسلتمدن چیتله بوتب کتت اوت
do'zaxda kuyacak. So'ngra u joyda na o'la olur va na yashay olur. Najot topuvchi odam haqiqatan kufr va gunohlardan pok bo'lur. Va Parvardigorining ismini yod etib 5 vaqt namoz o'qir. Ha sizlar ey kofirlar, dunyo hayotini oxiratdan ustun qo'yursiz. Holbuki oxirat yaxshiroq va boqiyroqdir. Darvoqe bu oyatlar avvalgi payg'ambarlarga nozil bo'lgan sahifalarda, Ibrohim va Musa sahifalarida ham bordir. G'oshiya surasi Makkada nozil qilingan 26 oyatdan iborat. G'oshiya o'rab oluvchi degani. Qiyomatning sifatlaridan biri. Dar haqiqat u hamma mavjudotni o'z ta'sir doirasiga oluvchi bo'lgani uchun uning nomlaridan biriga aylangan. Surada tuya, osmon, tog' va yerlarning ilohiy hikmat asosida ajoyib va g'aroyib shaklda yaratilgani, ularga ibrat va ma'rifat nazari bilan boqish zarurligi, shuningdek Makka mushriklari tomonidan qattiq qarshilikka uchragan payg'ambar alayhissalom to Madinai Munavvaraga hijrat qilib kelganlaridan so'ng islom dini shonu shavkatga ega bo'lgunicha o'z ummatini nasihat va eslatma uslubida da'vat qilishdan iborat ekani zikr etiladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey Muhammad, sizga dahshati bilan qoplab oluvchining qiyomatning qissasi dar haqiqat yetib keldi. U kunda ba'zi yuzlar so'lg'in, mehnat, mashaqqat chekuvchidir. Ular qizigan do'zaxda kuygaylar. Qaynoq buloq suvidan ichirilgay. Ular uchun taom bo'lmas, bo'lganida ham faqat zaharli giyohdan bo'lib, u semirtirmaydi ham, ochlikdan ham xalos etmaydi. Boshqa bir yuzlar esa u kunda ne'matlardan mamnun, dunyoda qilgan sa'y harakatlaridan rozidir. Ular oliy jannatdadirlar. U joyda behuda so'z eshitmaslar. U joyda oqar buloq bordir. U joyda baland so'rilar, qo'yilgan qadahlar, tizib qo'yilgan yostiqlar va to'shalgan gilamlar bordir. Axir ular tuyalarga qarab qanday yaratilganiga, osmonlarning qanday ko'tarib qo'yilganiga, tog'larning qanday tiklanganiga va yerning qanday yoyib, tekislab qo'yilganiga boqmaydilarmi? Bas ey Muhammad, ummatingizga eslating, zotan siz hozircha faqat eslatuvchidirsiz. Ularning ustidan zo'ravonlik bilan hukm yurgizuvchi emassiz. Illo kimki bu eslatmadan yuz o'girib kofir bo'lsa, u holda siz emas, balki Alloh uni qiyomatda eng katta azob bilan
azob lagay. Zero qaytishlari yolg'iz o'zimizgadir. So'ngra ularni qiyomat kuni hisob-kitob qilish ham faqat bizning zimmamizdadir. Fajr surasi Makkada nozil qilingan 30 oyatdan iborat. Fajr, tong, bomdod vaqti. Surada Fir'avn, Ot va Samud qavmlari kabi kofirlarning qilmishlari, boylikka mehr qo'ymaslik zarurligi, qiyomat hodisalari, insonning noshukurligi, jannat ahlidan bo'lish uchun nima ishlar qilish lozimligi talqin etiladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod etaman tong vaqti bilan, o'n kecha bilan, juft va toq narsalar bilan va o'tayotgan tun bilanki, albatta kofirlarga jazo muqarrardir. Mana shu narsalardan aql egasi uchun yetarli qasam bordir. Rabbingiz Od qabilasini nima qildi ko'rmadingizmi? Ular baland ustunli Iram shahridan bo'lib, boshqa yurtlarda uning o'xshashi yaratilmagan. Vodiyda xarsang toshlarni uy solish uchun kesgan Samud qabilasini, qoziqlar, ahromlar va qasrlar egasi bo'lmish Fir'avnni qanday halokatga duchor qilganini-chi? Ular yurtlarida hadlardan oshib, u joylarda buzg'unchilikni ko'paytirib yuborgan edilar. Bas Rabbingiz ularning ustiga turli azob yog'dirdi. Albatta Rabbingiz barcha narsani kuzatib turuvchidir. Bas endi insonni qachonki Parvardigori sinov uchun ikrom etib, unga ne'mat ato etsa, darhol Parvardigorim loyiq bo'lganim uchun meni ikrom etdi, der. Ammo qachonki Parvardigori uni sinov uchun rizqini tang qilib qo'ysa, darhol Parvardigorim meni xor qildi, der. Yo'q, aksincha, sizlar yetimni holidan xabar olib, ikrom qilmaysiz. Miskin bechoraga taom berishga ham bir-biringizni targ'ib etmaysiz. Merosni esa o'z ulushingizga o'zgalarnikini qo'shib yeyaverasiz. Yana foniy ekanini bila turib, mol dunyoni qattiq muhabbat bilan sevasiz. Yo'q. Qachonki yer qattiq silkinganda va Rabbingiz hukmi va farishtalar saf-saf bo'lib kelganda, hamda o'sha kuni jahannam ham yaqin keltirib qo'yilganda, ana o'sha kunda inson bu ko'rganlaridan eslatma olur. Ammo vaqt o'tgach, endi unga eslatma qayoqda ekan? U, eh, koshki edi, men hayot vaqtimda yaxshi amallarni taqdim etgan bo'lsam, der. U kundagi
Allohning azobida hech kim azoblanmas. Uning kishan va zanjirlarni bog'lashidek hech kim bog'lamas. Ey xotirjam, sokin jon, ato etilgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh tomonidan ham rozi bo'lingan holingda Rabbing huzuriga qaytgin. Bas solih bandalarim safiga qo'shilgin va jannatimga kirgin. Balad surasi Makkada nozil qilingan 20 oyatdan iborat. Balad shahar. Bu yerda Makka shahri nazarda tutilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomiyla. Ey Muhammad, mana shu shahar Makka bilan qasam yod eturman. Holbuki siz shu shaharda mavjuddirsiz. Hamda ota va bolalarga, ya'ni odam va zurriyotlari bilan qasam yod eturmanki, haqiqatan insonni din va dunyo ishlarida mehnat va mashaqqatda bo'lish uchun yaratdik. Unga jinoyatlari uchun jazo berishga hech kimning kuchi yetmaydi deb o'ylaydimi? U maqtanib, juda ko'p mol-dunyoni topdim va sarflab yo'q qildim der. Uni hech kim ko'rmagan deb o'ylaydimi? Axir biz unga ikki ko'z, til va ikki lab paydo qilmadikmi? Yana uni ikki balandlikka, ikki xil yo'lga yo'llab qo'ydik-ku. Bas u Alloh yo'lida biror davonni oshib o'tmadi. Ey Muhammad, davon oshish nima ekanini siz qayerdan ham bilar edingiz? U bo'yinni qulni ozod qilish yoki ocharchilik kunida muhtojga taom berishdir. Xoh u qarindosh yetim bo'lsin, xoh tuproqli xor miskin. So'ngra u mazkur inson iymon keltirgan va bir-birlarini sabr qilishga tavsiya etgan, bir-birlarini bandalarga marhamatli bo'lishga undagan zotlardan bo'ldi. Ana o'shalar fazilatlarga ega bo'lgan zotlar o'ng tomon egalaridir. Oyatlarimizni inkor qilgan kimsalar esa ular chap tomon egalaridir. Ularni qiyomat kuni tamrab oluvchi olov do'zax muqarrardir. Shams surasi Makkada nozil qilingan 15 oyatdan iborat. Shams quyosh demak. Surada Alloh taolo qasamyod bilan nafsini poklagan kishining najot topishi, gunohga botganlarning noumidlikda qolishi kabi tanbehlar bilan birga Solih alayhissalom qavmi Samud qabilasining qilmishlari uchun berilgan jazo haqida xabar beradi.
mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod etaman quyosh va uning ziyosi bilan, uning quyoshning ortidan kelgan oy bilan, uni yerni quyosh yoritgan paytidagi kunduzi bilan, uni quyoshni qoplagan tun bilan, osmonlar va Alloh bino qilgan boshqa narsalar bilan, yer va u yoyib qo'ygan boshqa narsalar bilan, nafs va u yaratib tiklagan zotlar, insonlar bilan. Darvoqe, unga nafsga fisq fujurini ham, taqvosini ham u ilhom qilib qo'ygan. Mazkurlar bilan qasam yod etamanki, haqiqatan uni nafsni poklagan kishi najot topur. Va u nafsni gunohlar bilan ko'mib, xorlagan kimsa esa Allohning rahmatidan noumid bo'lur. Samud qabilasi haddan oshgani sababli o'zlarining payg'ambarlarini yolg'onchiga chiqardilar. Qayski ularning eng badbaxti tuyani so'yish uchun qo'zg'aldi. Shunda Allohning payg'ambari Solih ularga, Allohning tuyasidan uni so'yishdan va uni suv ichishidan, unga to'sqinlik qilishdan saqlaningiz, dedi. Ba'zi ular payg'ambarni yolg'onchi qilishib, u tuyani so'yib yubordilar. Ba'zi parvardigorlari ularning gunohlari sababli ustilariga qirg'in yuborib, uni barchaga barobar qildi. Zotan Alloh o'z ishining oqibatidan qo'rqmagay. Layl surasi Makkada nozil qilingan 21 oyatdan iborat. Layl kecha, tun degani. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod etaman, qoplab kelayotgan tun bilan, yorishib kelayotgan kun bilan, Alloh yaratgan erkak va ayol bilanki, albatta sizlarning sa'y harakatingiz turlichadir. Bas kimki zakot va sadaqotlarni bersa va Allohdan qo'rqsa hamda go'zal narsani tasdiq etsa, bas unga osonlikni muyassar qilurmiz. Ammo kimki baxillik qilsa va o'zini behojat boy sanasa hamda go'zal narsani yolg'onga chiqarsa, bas unga og'irlikni muyassar qilurmiz. U halok bo'lgan vaqtida boyligi unga foyda bermagay. Albatta hidoyat, to'g'ri yo'lga yo'llash faqat bizning zimmamizdadir. Haqiqatan oxirat ham, dunyo ham yolg'iz bizning tasarrufimizdadir. Sizlarni Qur'on va payg'ambar orqali lovullab yonuvchi do'zax haqida ogohlantirdim. Unda faqat baxtsiz odam kuygay. Qaysiki dinni inkor etib, itoatdan bosh tortgan bo'lsa,
takvali kişi ise undan dozaqdan uzaqlaşdırılır. Qaysiki u mol davlatini yaxshilik yo'lida sarf qiladigan bo'lsa, uning sarf qiluvchining huzurida zimmasida biror kimsaga qaytariladigan ne'mat yo'qdir. U faqat eng oliy zot bo'lmuş Parvardigorining yuzini istab ehson qilur. U yaqindan qiyomat kuni ato etilajak mukofotdan rozi bo'lur. Zuha surasi Makkada nozil qilingan 11 oyatdan iborat. Zuha choshgoh vaqti demak. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod eturman choshgoh vaqti bilan va o'z zulmati bilan atrofni qoplab turgan tun bilanki, ey Muhammad, Rabbingiz sizdan voz kechgani ham yo'q, yomon ko'rib qolgani ham yo'q. Albatta siz uchun oxirat saodati dunyo farog'atidan yaxshiroqdir. Yaqinda Rabbingiz sizga shunday ne'matlarni ato eturki, siz albatta undan rozi bo'lursiz. Ey Muhammad, Rabbingiz sizni yetim holda topib boshpana bermadimi? Yana sizni gumroh, g'ofil holda topib to'g'ri yo'lga hidoyat qilib qo'ymadimi? Sizni kambag'al holda topib Xadichaga uylanishingiz tufayli boy qilib qo'ymadimi? Bas endi siz ham yetimga qahr qilmang. Soil gadoni esa malol olib jerkimang. Rabbingizning sizga ato etgan barcha ne'mati haqida esa odamlarga so'zlang. Sharh surasi Makkada nozil qilingan 8 oyatdan iborat. Sharh ochish demak. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey Muhammad, ko'ksingizni ilmu hikmatga keng ochib qo'ymadikmi? Sizdan yukingizni olib qo'ydik, yengillatdik. Qaysiki belingizni ezib turgan edi. Zikringizni, ismingizni ham baland ko'tarib qo'ydik. Bas albatta har bir qiyinchilik bilan birga yengillik bordir. Albatta, har bir qiyinchilik bilan birga yengillik bordir. Bas ey Muhammad, qachonki namozdan forig' bo'lsangiz, o'rningizdan turing va Rabbingiz sari rag'bat bilan duo qiling. Tin surasi Makkada nozil qilingan 8 oyatdan iborat. Tin anjir degani. Mehribon
و رحملی الله نامیله. قسم یاد دورمن انجیر و زیتون بلن تور سنن تاغی بلن منه شو تینچ آسایشت شخر مکه بلن کی حقیقتن بز انسانن خوش بیچم و خوش صورت شکل ده یرددیک سونگر قرگن سره اونو از فلسافلنگه قامت خم بولشگه قیدردیک ایلا ایمان کلترگن و یخش عملرن کلگلرگه بیتمز تگمز اجر مکافات باردر بس ای انسان شنده بولگچ جزا کنن اینکار اتشگه سینه نمه مجبور اتمکده اخر الله اوشه کنده حکوم چکرو چلرنین عدالتلیس امسم علق سورسی مکه ده نازل کلینگن 19 آیتدن عبارت علق لخت قان دیمک بو یرده آنه قارندگی خاملنین رواجلنش جرایاندگی بر باسکچ یعنی لخت قیوک قانگه ایلنگن حالده مهربان و رحملی الله نامیله اوکین ای محمد بطون بارلقنی یردکن زاد بولمش ربینگیز اسم بلن او انساننی لخت قاندن یردد اوکین ربینگیز ایسا کرملیدر او انسانگه قلم بلن یازشنی هم اورگتد او انسانگه بلمگن نرسلرنی بلدردم در حقیقت انسان حددن آشر بونگه سبب اوزنی بای بی حاجت سنشدر ای انسان البته قیتش ربین حضوریگه در ای انسان کردین ما قیترایاتکن کمسنه بندنه نماز اوکیگنده کردین ما اگر او قیتروچه اوزه توغری یولده بولسه ایکن یا کی اوزگلرنه تقواگه اللهتن قرقشگه بیرسه ایکن کردین ما اگر او نمازدن توسوچی کمسه اکسینچه حقنی اینکار ایتسه و او ایمان کلترشتن یوز اگرسه البته الله اونین بو قلمشلرنه کورب ترشنه بلمگم یوق قسم کی اگر او بو یولدن قیتمسه البته بز اونین پیشانه ساچیدن تتمز اوشه یالغانچی ادشکن کمسنین پیشانه ساچیدن تتب جهنمگه آتورمز بس او اوزنین جماعسنه یاردمگه چاقره برسن بز ایسا عذاب فرشتلرنی چاقیرجکمیز یوق ای محمد سیز اونگه ایتاعت ایتمین و یالغز اللهگه سجده ایبادت قلیب اونگه یقین بولین قادر سورسی مکه ده نازل قلینگن
5 آیتتن عبارت. قدر سوزنین ترلیچ معنالاری بار. جملدن قدر قمت، اولچو، مقدار. بو یرده بلردین خر بره توغره کله برد. زیرا بو کچنین قدر قمت مین آیدن اولوغلیگی و بو کچده بر یلیک ایشلر اولچنب rejalashtirilishi bunga dalildir. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila.